Америка манзаралары тележурналы. Америка сиёсаты ва ҳаёти. Марказий Осиё, халқаро ҳамҷамият, ижтимоий, маданий янгиликлар. Буларнинг ҳаммаси бизнинг ҳафталик кўрсатувимизда. Керемет телеканалида ҳар душанба 18:30-да. Интернетда истолган пайтда. Parabolik antenna orqali har kuni Aziyasat 3 C-to'lqini 340-kanalda. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Prezident Obama Osiyo bo'ylab safarga chiqib, hamkorlikni kengaytirishga kelishib oldi. Qit'a bilan aloqalarni kuchaytirish tashqi siyosatdagi asosiy maqsadlardan biri, dedi u. Lekin endilikda Kapitoliyda hozirda ta'mirdan o'tayotgan imoratda joylashgan qonunchilik organida respublikachilar hukmron bo'ladi. Bu degani amaldagi strategiya o'zgarishi mumkin. Bu Obamaning saylovdan keyin ilk xorijiy safari. Senatning respublikachilar qo'liga o'tgani Obamaning partiyasi uchun zarba bo'ldi. Uning ittifoqchilari oldida nufuzini pasaytirdi, deydi Atlantika kengashidan Robert Manning. So'nggi 1-2 yilda Xitoyning sharqda hamda janubiy Xitoy dengizida ancha faollashganiga guvoh bo'ldik. Agar Obamani zaif deb ko'rishsa, AQSh e'tirozlariga endi e'tibor bermay qo'yishlari mumkin. Pekin Janubiy Xitoy dengizida ancha keskin siyosat olib bormoqda. Qo'shni davlatlarning patrul kemalariga hujumlar bo'lib turadi. AQShning mojaroli suvlardan foydalanishga oid qonun qoidalar ishlab chiqish tashabbusini Pekin ma'qullamadi, deydi sharhlovchi Michael Oslin. Muzokaralar shu paytgacha samara bermadi. Bermaydi ham. E'tiborimizni boshqa hamkorlarga qaratganimiz ma'qul. Xitoy bilan munosabatlarimiz yaxshi deb o'zimizni aldab nima qilamiz? AQSh davlat kotibi Jon Kerri esa Washington Pekin bilan aloqalarini yaxshilashga qaratilgan harakatlar davom etajagini ta'kidlaydi. AQSh-Xitoy munosabatlari 21. asr taqdirini hal qiluvchi asosiy omil. Bunga shubha yo'q. Demak, bir-birimizni tushunishga, hamkorlikka intilishda davom etishimiz kerak. Xitoy Osiyo Tinch okeani mintaqasida ta'sirini oshiryapti. Washington esa Iroq va Suriyada terrorchilarga qarshi kurash bilan band. Osiyo bo'yicha siyosatning 2-3 o'ringa tushib qolganining sababi ham shunda. Biz Suriyadagi fuqarolar urushida kim g'alaba qozonishi kerak deb o'ylash bilan bandmiz. Osiyoga vaqt yo'q. And if they don't want their legacy to be agar rahbarlar ulardan keyin chiroyli gaplargina emas, haqiqiy ishlar ham qolsin, kuchlar muvozanati o'zgarsin desa, 2017 yilda Obama hokimiyatdan ketayotganida Pekin Washington munosabatlari hozirgidan ham ancha yomonroq bo'lishini istamasa, taktikani o'zgartirishi zarur. Ekspertlar fikricha Obama Osiyodagi hamkorlarga ham, Kongressga ham niyati jiddiy ekanini namoyish qilishi lozim. Ishni BMT homiyligida mojaroli suvlarga oid xalqaro muzokaralarni qo'llab-quvvatlashdan boshlasa bo'ladi. Scott Stearns, Shohruh Hamro, Washington. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.